Nilam Singh 6 aylık homilador edi. U 13 soat shifoxona yurgach, tez tibbiy yordam mashinasida vafot etdi. Meni 9 ta kasalxonaga bordim. Birontasi olmadi. O'zimni yolg'iz his qilyapman. Ayrim shifoxonalar to'lib ketganini aytgan. Boshqalar esa COVID-19 ga o'xshash simptomi bordan qo'rqishgan. O'g'lim onam qayerda deb so'raydi. Nima deyishimni bilmayman. Yordam bermaganlarga chora ko'rilishi kerak. Toki bu ko'ngillik boshqalarning ham boshiga tushmasin. Ular yolg'iz emas. Dehli shifoxonasi oldidagi mana bu erkak chorasiz qolib ketgan. Iltimos, yordam bering. Bizni boshqa kasalxonaga yuborishyapti. Mumbayda 71 yashar Hasmukh Mehta yordamni kutib hayotdan ko'z yumgan. Hukumat yetarli sondagi jonlantirish bo'limlarini tashkil etmagani odamni g'azablantiradi. Ularning e'tiborsizligi deb otamdan ayrildim. Bitta men emas, juda ko'p odam yaqinlaridan ayrildi. Hindiston bo'ylab shifoxonalar to'lib toshib ketmoqda. COVID-19 bemorlari ko'paygan. Ayrim bemorlar ortga qaytarilmoqda. Tanqidchilarga ko'ra 3 oylik karantin ish bermagan. Karantin birinchi navbatda infeksiya zanjiri uzilishini kutgandik. Buning uchun testni ko'paytirish kerak edi. Endi ko'ryapmizki, karantin choralari yaxshi o'ylanmagan. Shifoxona o'rinlari ko'paymoqda, ammo iqtisodni o'ylab karantin choralari yumshatilarkan virus ham yana ko'payishi mumkin.